Hamaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan men Jamolda ochilib, hurmatli tomoshabinlar, Toshkent viloyati Qibray tumani madaniyatimiz. Mana shunda sizlarga mana bugun kechki sog'inimiz bo'ladi. Kechki sog'inni mana ko'rsatib o'tamiz. Abet kecha 25 litr sut berib bo'ldi molimiz, mana shu molimiz. Hozir mana kechki sog'indi. Bilamiz qani necha litr sut berar ekan. Bugun yakshanba, hafta kuniga yakshanba, 18-iyul. Molimiz yangi tuqqan, bolasi tug'ilganiga 12 kunlik bo'ldi, pashta. Bolasi o'lib qolgan. Hozir bebola, ikkinchi qorinni tuqqan. Sog'ilish jarayoni kechkisi bo'lyapti mana. Quyosh endi botyapti mana. Soatimiz 6 bo'ldi. Sutiga baraka bersin. Qiziqqanlar mana kelaverasizlar. Sutni ko'p beruvchi mol. Yelindor sigir. Xudo xolasa bu kuzga borib 45 litrgacha sut beradi o'zi aslida. Lekin havo issiqligi uchun har videoda aytib o'tyapman, ko'p yem hashak berilgan yo'q. Shuning uchun hozirgi paytda lekin suti 35 taga yaqin sut beryapti. Hozir mana kechki sog'inda o'zi ma'lum bo'ladi. Abetgacha 25 litrda sut berib bo'ldi. Boshladik mana. Bu idishimiz bo'm-bo'sh. Ko'rsatib har xil odam bor, endi ko'rsatib ko'ramiz. Like bosib qo'yasizlar, hurmatli tomoshabinlar. Kanalimizga mehmon bo'lsangiz, qizil podpisa knopkasini bosib, qo'ng'iroq chalib qo'yasizlar. Arzonchi mol so'raganlarga mana bu yerda Jaguar degan mol keldi, xudo xolasa. Shoxli, ikkinchi yo uchinchi qoringa bog'oz bo'lishi kerak. 24 million so'm narx so'rayapti ekan. Xudo xolasa yetak bog'oz shu 10-15 günde tuğar. Bu malımız bir bola. Bolası bana 33 milyon sonra ne sonra geldi bu malıya. Hazirin bolası yokluğu için 29 milyon sonra bir varamen de yaptı. En ahirge takılgen narkı 28 milyon olsa bir varamen de yaptı. Mal ötür mal. Bunlar tanışabildi. Bana etten ne ishlayman deganlar aynan shunaqa mol olishini tavsiya qilaman. O'zini yegan ichganini bemalol qoplaydi. Masalan bir kunda nari borsa 50 ming so'mlik xarajati bor mol uchun. Yerda ishchiga yem hashagiga ketadi 50 ming so'm. 40 litr xudo xolasa sut berib tursa o'zini o'zi oxlab foyda kuniga keltirib turadi. Uzağı 50 bin ton geçe iyiydi bunlar. Bundan aş gitmesi gerek yanımca. 50 bin ton iyiydi. Aparati yaxshi, toza sovuq oladi, hamda tez sovuq oladi. Qo'lda qiynalib ketasizlarga, mabodo shunaqa sigaret bo'lsa, aparatda sovuqdan yaxshi.
yapıyorsun? Kilitler geldi bana. Hurmatli tomoshabinlar, sog' bo'lindi. Mol soskalari, chotki, hamma yelini ishlaydi. Chiroyli mol va yelindor sut beruvchi. Hammalarga esga tashab qo'ydim. Gaplashinglar. Sog' bo'lingan holatida ham mana yelini juda katta. Hozir mana o'lchab beramiz. Bitta qo'yamiz. Pakırda koymayın. Nam nam nam. Sütüge berek yersin hani? Ak da kalesi. Yersin, kalk bir çarptın mı? Oh, 7 litre. 10 litre. Ha, 10 litre. 25. 10 litre verdi bana. Rasa, hurmatli tomoshabinlar. 35 de bu. 35 de buldu bana, keç keçe. Adaştı. Evet, toşunu 35 de buldu bana. Kech kecha mana hurmatli tomoshabinlar 35 litr sovg'a olinyapti mana hozirgi kunda. Xudo xolasa mana 1 oydan keyin 3-chi mahalla 3-chi mahallaga 10 ertamatan 15 litr 835 gram berdi. Abetda necha litr berdi? 9 litr qancha edi? 700 qancha edi shunaqa deydi. Hozir 10 da xullas. Aha, mana 35 da bo'ldi. 35 litr bo'ldi da xullas mana. 35 litr hurmatli do'stlar. Rasa mana bir oydan keyin xudo xolasa havo sovusa, havo sovusa. Ular ishtahasi qanday bo'ladi va ovqatni yaxshi yeydi. Xudo xolasa 45 taga chiqadi buni sut. Xudo xolasa 45 taga chiqadi. Bular sizlar nechta taga berasizlar sutini? Bizami 35 taga. 35 ta mana hozirgi kunda beryapti. Ha, o'zi sizlar bu ovqat yeyapti. 35 litrga beradi, lekin aslida 45 ta beradi bu xudo xolasa. Qolgani sizlarga bo'ladi mana. Kelaverasizlar, qanchaga berib yuborasiz buni? Bunimi? Mhm. 29 kelishadigan joyi bor. 29 million so'm kelishadigan joyi bor-a? Shu beradigan joyi bor. Aytganimizga sotmaymiz, sizga o'tib beramiz. Mol sifat mol, hurmatli tomoshabinlar. Olgan odamga buyursin, sutga boq, sutga ishlayman deganlar mana olishlaring mumkin, yaxshi mol. İkinci qorin tuqqan. Hali bu 7 oy xudo xolasa indamay sog' bo'laverasizlar. Bolasini tug'ilganiga shu 15 kun ham bo'lmadi buni. Bolasi tug'ilganiga 3 kunlik paytida o'lib qoldi. Issiq bo'ldi yorasa o'sha paytda o'lib qoldi bolasi. Issiq ko'tarilmadi. 70 gradlar buni. Issiq ko'tarilmadi. Mazasi qochib qoldi, issiq ko'tarildi. Mana shu mollar ham yaxshi mollar, hammasi zo'rlar mana. Mana bu semental buqa mana. O'ladi. Mayli, olib chiqing bo'ldi. Olib chiqing. Rossiyskiy parola, deb. Aha, Jaguar. Mamlaka stok qotgan. Qaysini? Mashina stok qotgan. Yo'q. Yerin sotib. Ke, bu mammas bo'sh mammas.
Jaguar degan mol shu bo'lar ekan mana. Chuh. Qop qoragina. Nechinchi qoringa bo'g'oz ekan bu? 2. Ikkinchi qoringa bo'g'oz, ha? Nech pul so'rayapsizlar bunga? 24 million so'm. Ustiga bizga garantiya beramiz. 25 litr ustiga berar ekan mana. Xudo xolasa yelinlari bir joyda, chotki mol mana. Bo'g'oz, bo'g'oz, mana endi yelin solishni boshladi. 3 yelin emas, masjid emas. Boshqa emas, hammasi bir joyda yelini chotki. Joyda, ishtahalari yaxshi. Puli yengil, xudo xolasa mana 25 litr ustiga berar ekan. Mana yelinlarni ko'rsatib qo'ysizlarga. Mana chotki mol, yelinlari rasa bir joyda kelgan. To'rtalasi ham bir xil tushgan mana. Govdasiga yelini tushgan, turishiga kallasi kelgan mana. Hamma yog'i bir joyda. Sifatli mol keldi. 24 million yana kami bor ekan. Mana. Qiziq qildi. Kelaverasiz. Chiroyli mol ekan. Hali bu yelin somadi, 15 kun bor buni tug'ishga. O'sha yaqin kelganda chotki, xudo xolasa yelindor sigir bo'la. Yangi mol mana. Hurmatli tomoshabinlar, mana kelganda qayerdan mol olsalar ham yedishisini, sog'ligini bo'g'oz bo'lsa, bo'g'ozligini sinab ko'rib olishlarini tavsiya qilaman. Hammaga omad, ishlaringiz rivoj kelaverasizlar. Thank you.